Assalomu alaykum hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana 17-dekabrga kelibmiz. Mana bizning polasonimizda o'sha Jidanov guzarimiz, eski Jidanov kolxozining idorasi bor, shuncha Jidanov deyiladi. Bu tomoni Ishonboni mahallasi, nari tomoni Tirtir mahalla, bizning mahalla. Bugun mana bu yil yangi yilga tayyorgarlik qattiq, mana botaloq go'shti yemiz, xudo xolisa tuya go'shti, tansiq taom. Hatto tuyaning suti jigarni yoshartiradi. Bu bor narsa, o'zimiz ham ichib ko'rganmiz, kasal bo'lmaganmiz, lekin juda shirin sut, tuyaning suti bo'ladi. Qaymoqni qo'shganga o'xshaydi. Mana xudo xolisa bularni endi bayramga nima qilib otdik. Mana endi yana bitta ot go'shini ham yeymiz, xudo xolisa baqilgan chiroyli ot go'shti. Mana ajoyib. Bu hammasi shu bayram, yangi yil taomlariga kiradi. Mana salom Otboy. Yaxshimisan? Mana juda ham baqilgan, ayniqsa ot go'shti ham tansiq taom, lichebniy hisoblanadi. Tembolik qora. Har qanday hayvonning qorasi ni ham farqi bo'ladi. Go'shti issiqlik bo'ladi. Mana yana bitta qizig'i. Mana tuya go'shidan keyin tuya qushini go'shini ham yeyish nasib qilar ekan. Mana hozir bitta bir 100 kilo chiqsa kerak. Tuya qushdi go'shti eng tansiq taom. Har qanday kasalga yoqadi. Ham quvvatlik, ham parhez taom, lichebniy. Tuya qush 100-150 km tezlikda yugurishi mumkin. Mana tuya qush. Bayramga bizni qishlog'imizda tayyorgarlik qattiq. Bu ham Ha. Gapirasanmi? Do'stlarimizga gapirib, tabriklab. Tuyoq qushning go'shida yeydi, davo mana, dori mana. Tabiiy narsa mana. 5 kun sotilar ekan tuyoq qushning go'shti. Endi go'shini hali Endi chiqaramiz, xudo xolisa. Endi xudo xolisa. Narxlar. Ot, tuya, tuyoq qush. Endi xudo xolisa. Go'shtlari endi. Seraka, o'sha seraka bir narsani gapirib qo'yasam, kinoga olyapti. Siz gapirmaysizmi? Ya o'sha oldinga boraman to bu gap. Reklama bo'ladi sheraka. Otlarimiz gapirib qo'yamiz. Ha, oldim. Hozir sheraka yangi yil bilan tabriklab qo'yasizmi o'rtoqlar ko'radi. Kattalar turib o'sha tabriklab qo'yadi. Ha, siz bitta direktori kim? Direktori. Hamma so'raydi, direktor kim deydi. Qaysi safarga direktor? Bitta direktor. Ha, Ya ko'radi-da do'st nimadan? Kanalga qo'yamiz, hamma ko'radi. Avval o'qiting meni. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, yangi yillar qutlug' bo'lsin. Mana bizning Ulug'bek choyxonamizda, oshxonamizda yangi yilga tayyorgarlik. Kelib, marhamat. Mana tuya go'shti, tuya qushi go'shti, ot go'shti, har xil taomlar bemalol, beminnat xizmatdamiz deb qo'ysangiz. Kim tabriklaysiz yangi yil obunachilarni, bari. Ha, o'shanaqada musofirda yurgan o'g'il qizlarim hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Dunyo ko'rar ekan. Bu tomonga qarab olasiz, tikka turib. Tikka turib olasiz. Optoda, ha, baqa qarab olasizlar. Ha, qarab olasiz. Menga qarab olasiz, menga. Mana qarab olavering, bo'laveradi. Opto bag'dan fonta, sizlar ham internetga chiqarib olasizmi? Ha, reklama nimaga chiqaradi? Nimani gapiraveraymi? Yonida gapiraylikmi yo tuyoq? Eshitalik bo'ladi-da. Mana, mayda yonida. Menga qarab hozir aytaman. Ha, boshlaverik. Do'stlar, ota-onalar, opa-singillar, hammalarni kirib kelayotgan bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Iloh hammamiz ham kelar shukrlash o'ylay, tinchlik va omonlikni hosil etgan nasib ro'zalaringiz. Mana bayramga tayyorgarlik bilan tuya qushimiz bor, otimiz bor, ikkita tuyamiz bor. Shularni hammasini yangi yilga xudo xolisa so'yamiz. Kelib bemalol mehmon bo'lib ketaveringlar. Hammalarga rahmat. Ha, shu musofirdagi o'g'il qizlarimizga ham duo qilib bir narsa deb qo'yamiz. Ilohim chet elda yurgan ukaxonlarimiz, jiyanlarimizga hammasiga alangali salom. Mana ko'ringlar. Endi ilojsiz go'shtlarni ham berib yuboramiz sizlarga uzoqroq. Ha, rahmat. Nasib bo'lsa kelib, bemalol tamaddi qilib ketaverasizlar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Mana ana. Bu sheragam tanishtirib, shu oshxonani asosiy sababchisi shu agamda shu o'g'il o'g'illari, jiyanlari, nevaralari yurgizadi. Hozir juda ham katta oshxonamizni ham ko'rsatamiz. Rahmat sher aka, sog' bo'ling. Salom. Mana o'rtoqlar, mana o'sha mana sher aka, mana o'sha
adli mehnat bilan nima bo'lgan? Mana shunday joylarni yurgizib, hozir ko'ramiz, mana qassobxonalarni. Otni so'ygani olib kirib ketildi. Mana endi bitta qassobxonamizda go'shtlar tayyorganlik tayyorlanib. Mana go'shtlar chiroyli, bitta paranda go'shtlari. Ustirma. Ruletkan hali xomi. Olib pishirib olasiz yangi yilga. Mana endi hozir ichkariga kiramiz. Salom alaykum, Ashur aka. Salom mana. Ham qishloqlar. Domla aka gapirasizlarmi? Uyatchani bir ham tortansa yigitimiz. Gapirib qo'ying. Qo'yapmiz mana montiga go'sh oldik 3 kilo. Mana shu montiga mont qilamiz. Sog' bo'linglar. Mana endi. Bu yerda mana xaslar. Tildi xoma pishkani, mana ruletkani pishkani. Bu yerda mana otni ichi eng tansiq taom, otni ichi. O'sha otni ichigi bo'ladi, prostataga dori. Bu yerda tandir go'shtlarimiz mana. Tandir go'shtlarimiz qancha edi yaqna go'shimiz? 30. Go'shimiz 160 ming ekan. 160 ming gacha. Mana endi bu yerda nimalarimiz? Xasplar. Hamma mevalarimiz, mayda bu yerda olmani bittasi 1.5 kilo chiqadigan olmalarimiz bor. Noklar. Nima bo'lsa ham bayram. Nimalarni tanishtirib qo'yasizmi endi buni yangi mahsulotlaringizni? Qosobaga. Ya mana yangi mahsulotlar keldi, tanishtirib qo'yasizmi? Menularimiz var, til. Mol go'shti, qo'y go'shti aralashgan tushunkalar, bitta qo'y go'shti bor, ot go'shti, mol go'shti, hamma xil tushunkalar. O'zlaringiz qilgansizlar, tabiiy mahsulot. Ha. Sog'boy bo'pti. Bo'pti, xo'p, sog'boylar. Xayr. Xo'p, xo'p. Mana endi nimani? Mo'ntali yotgan. Mana endi hurmatli o'rtoqlar, mana o'sha o'zimizni qassoblarda halol, tabiiy qilingan kalbasalar, mana o'sha zo'rku mana. Bular o'zlaringiz qilganmisizlar hammasini? Mana bu arçali, o'sha arçani ta'mi kirib turadi, tandir go'shti. Mana hozir o'zingiz yana alohida tanishtirasiz. Bularni boshqalardan chiroyli qilib yozib bo'ldingizmi? Siz so'ragan bu qazida. Hozir so'rayapsiz-da shularni oldining. Buchi bu. Bu rulet nima bu? Nimaniki bu? Molni go'sh o'ralgan. Molni go'sh o'ralgan. Mana qoyil mana o'zimizda. Tabiiy. Hammasi o'zimizda chiqqan. Mana endi qosobaga marhamat bir narsa deb qo'yasizmi yangi yilga do'stlarimizga? Ulug'bek kelyapti turgan yangi yil 2022 yil hammalaringizga qut baraka bo'lsin. Tabriklayman. Kanalimizda a'zolariga ko'rib turadi ham kanalimiz a'zolariga obunachilarimizga qo'llab-quvvatlab like bosib, podpiska bosib, kommentariyalarda yozib, Ashur akani qo'llab-quvvatlash harakatini qilaylik. Rivojlantiraylik. Endi bularni narxlarini aytasizmi? Bularni narxini qo'lingizda ko'rsatsangiz, men olib turaman. Bunisi tildi tushunka qilingan. Tildi tushunkasi mana. Bu qancha kilosi? Buni kilosi 190. 190. Ha, mana bitta qo'y go'shiniki bor, mol go'shtlariniki bor. Narxlari? Ha, narxlari bir xil hammasiniki. Ha, ha, ha. Bu ke narxi qimmat bo'lib ketadi dedi-yu, bu pishganda 1 kilosidan 550 gram qoladi. Ana, shuni ayting-da, nimaga qimmat deydi? Ana, sababiga qimmat bo'lib ketadi. Tengga-teng. Keyin buni pishirish jarayonida ham ancha-muncha rasxot bor. Bo'ladi, ha. Ha, ancha-muncha rasxot bor. Endi buni hammaga yetib anda qilishdi nimasi yo'q. Shuning uchun ha. 1 kilo go'shtdan 1.5 kilo go'sht qoladi. 1 kilodan masalan 550 gram qoladi. Qoladi. Shuning uchun u masalan yog'li bo'lsa 1.5 kilo, 1.5 kilodan ham qoladi. Shuning uchun ha, hali qimmatga o'xshaganmidan? Ha. Aqi to'g'ri kelaveradi nimaga. Значит, 2 kilo go'shtdan 1 kilo go'sht qolar ekanda pishgandan keyin. Ha, bularda ha. Bular hammasi o'zlaringiz qilgansizlar. Ha, mana rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli o'rtoqlar, endi mana yangi yilga oz qoldi mahallamizda.
Güzelimizdi. Yaxşı tinchlik amalligini. Oshxonalar ham ko'ramiz. Bo'ldi, shashliklarimizni ko'ramiz. Hamma oldimizdan pishyapti, chiqyapti mana. Go'shtlarni ertalabda ilib chiqarib qo'ydik mana. Qollar, qollar mana. Ha, yangi hammasi. Paranda go'shtlar. Yangi. Ertalabda so'ydik. Endi abetdan keyinga tuya go'shti bilan tuya qush go'shti, ot go'shti qo'shiladi. Ot go'shti qo'shiladi. E, gap yo'q. Ot hozir qo'shiladi. Ha, hozir ot so'yapti. Qanda. Bo'ldi. Keyin butala, keyin tuya go'sht. Endi endi shashliklarimiz ham pishdimikan? Ha, pishdi. Endi mana bu. Güzelimiz o'rtoqlar. Bitta shashliklarimizni bir qaraymiz, mahallamiz. Xo'sh. Hozir shashliklarimiz turlarini ko'rib qo'yamiz. Shashliklarimiz hali qo'yilmabdi. Ha, hali endi pishganda olamiz bu yerda. Soğuklu şaşlık yok, kıyma şaşlık. Elbette. Hoş konağımız. Ama siyah şaşlıkımızı yeni koyalımız mı? Aha, yeni koyalım. Şaşlık konağımız. Daha olası halı. Olağımız onu yani. Hayyar bana çoklarımız şaşlık ki. Hayyar. Hala ulu be, çay kona, hoş konağımız. Yemek kona. Nomerlarimiz. Bitta mana somsalarimiz pishgani bormi? Hayrola jon. Somsalar pishdi, qayer? Mana somsalar. Oltaroq somsalar. Chiroyli bo'lib pishib turibdi. Foyil. Bunisi odob bo'ldi, bunisi ketyapti. Ha. Bunisi sotilyapti, hali tayyor bo'ldi. Mana uni qarang, foyil. Nonlarimiz. Gaplaringiz bormi? Biror narsa deb qo'yasizmi? Endi nima deyman? Kino qo'yapsizmi? Yo'q. Ha. Nima deyman? Biz somsa mana Somsalarımız, şugularımız. Oğulay, Adil Murat, Abcal'ın yumurtalarım var. Aha. Taşlar yok vardı. Ha, rahmat. Sağ olun. Dostlarınızın selam falan olsa etin. Dostlarım indi. Ama gelen geldi sana. İyi, rahmat. Ben Lubi Hoşkan Aslı. Rahmat. Sağ olun. Tüyle suyuyla yaptı. Köy var mı? Tüyle orası, tüyle var. Köyden kuyu. Abcal'ın kuyu yaptı. İyi, rahmat. Sağ olun. Oldu. Yakın maşında bozumu görünsem de oldu. Bunu yakala. Aman. Hürmetli ortalar bana yangi yıl keli yaptı. Nima bo'lsam xursandchilik doim. O'sha kasalliklardan qutulib ketganimdan rozi bo'lsin. 22-yil hammaga omad kelsin. Chunki yangi yil baribir boshqacha bayram, oilaviy bayram. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ozgina shu guzarimizdan intervyu qildim. Hamma do'stlarga alangali salom. Sog' bo'linglar, davom etadi intervyu. Ortalar boshxonamizda novoy nonlarimiz mana bizda o'sha o'zbekskiy leposhka deydi. Daholasa mana chiroyli bo'lib. Hozir mana qandirlarimiz qizib turibdi. Qandirlarimiz yopiladi. Buni ham o'zgacha gashti bor, baribir o'zimizning nonlarimiz, o'zbekcha tandir nonlarimiz. Hammani millati o'ziga yaxshi, lekin bizniki baribir boshqacha deb o'ylayman. Mana chunki mana betida qancha kunjut bu pishganda bir ham mazza qilib yeysiz. Mana ajoyib chiroyli o'zbek nonlari. Вот, дорогие товарищи, привет всем друзьям из Узбекистана, регион Фергана, район Алтарик, село Поласан. Всем друзьям праздничный привет, чтобы Новый год провести отлично среди семьи. Это новогодний праздник, это семейный праздник. Все ждем без терпения и готовимся. Вот наши лепешки узбекские. Готовимся из тандыра. Наши гузар это сейчас все снял. В наши гузар это сельский центр называется гузар по-узбекски. Тут чайхана, столовой улобек есть, там мясо, все-все. Что надо есть для человека. Яхлады, чиролей болот. Mana endi o'rtalar yopildi. Bu holati chiroyli bo'lib. Mana hozir tripada pishadi. Mana xudo xolasa 15 minutda tayyor bo'ladi mana. Mana o'sha o'rtalar chiroyli bo'lib pishyapti mana. Qo'yibdi, qo'y. Mana. Bu yer bir chiroyli manzara gashti bor mana.
ıslık tandırdı. Şimdi bölüm nolarımız pişerdi. O daragi tavarşı naşi liboşki tak gatovitsa tandiri. Ne oldu? Pişti. Kaynak. Garyaçı liboşki. Ana. Şimdi günaydı. Ana. Bu. Ana. Ana. Bu. Ana. Ana ortalar biz hazır nollarımız judayam chiroyli yog'li nollar 3000 so'm arzon yaxshi zo'r. Sidanasi o'zi 2000 so'mlik sidana ketadi. Bir ham issiq buni choy bilan, novat choy bilan ichdingiz mazza qilar. Barcha yurtdoshlar xudo xolasa esalomon kelib shu yerlarda mana shu nollardan yeyish nasib qilsin. Mana ozmi ko'pmi intervyu qildik mahallamizdan. Xat yozinglar. Kommentariya ko'rsatuvimiz yoqdimi, yoqmadimi? Kutib qolamiz sizlarni. Kommentariyalaringiz ko'p narsa bog'liq. Nima yoqdi, nima yoqmadi, shunga qarab bir ish qilamiz. Mana nonlarimiz chiroyli bo'lib, buni ham bir gashti bor. O'zbek nonlari. Mana lepyoshka o'zbekski. Mana. Uf. Mana. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Al endi şu çayxonamizda shashliklar ham bo'lyapti mana xudo xolasa. Ajoyib chiroyli shashliklarimiz. Sog' bo'ylar nima bo'lsa ham hamma do'stlarga shashlikli salom. Omon bo'ylar. Maladets deb esdan chiqmasin. Charchamayaptimi? Mana adam olib qo'yman. Va hali de. Ha, uni hali oldik, oldik. 5 daqiqa. 5 daqiqa. Idini qaray mana. Ajoyib. Bu ham bir go'zal san'at asari deyiladi.